Mbappedan ajoyib het-trik, ammo man mana shu futbolchini ham maqtab o'tmoqchiman. Avvalambor, albatta, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biz esa hozirgina yakunlangan Real Madrid o'yini haqida gaplashamiz. Real Sociedadga qarshi o'yinda jamoamiz ajoyib tarzda g'alaba qozondi va u yerda fransuz futbolchi 3 ta gol urdi. Undan tashqari Vinicius ham gol urdi. Ammo shaxsan man Jude Bellingham haqida gapirib o'tmoqchiman. Esinglarda bor, o'tgan mavsum u jarohatlar tufayli endi Realga kelgandek o'ynamayotgan edi. Ammo Joze jamoaga qaytganidan keyin uni o'zining eski pozitsiyasiga qaytarib, uni Carlo Ancelotti qanday ishlatgan bo'lsa, shunday ishlatyapti. Va shuning uchun ham u bu o'yinda ikkita assist berdi. Maydonda esa eng yaxshi o'yinchilardan biri hisoblandi. Qisqacha, do'stlar, Joze Mourinho uni yana bir bor o'z prime davriga qaytaradi. Agar siz ham bunga ishonadigan bo'lsangiz, bitta like bosib keting. Sizga esa tez orada o'yinning to'liq обзор ini Telegram kanalimizga qo'yib beramiz. Shuning uchun kirib qo'yishingizni ham tavsiya qilaman. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Bu mavsum kim ko'proq gol uradi? Viniciusmi yokida Judmi? Izohlarda yozib keting.